Assalomu alaykum. Ushbu darsimizda biz sizlar bilan yuz tirik haqida gaplashib o'tamiz. Xo'p, keling Visual Studio Code'ga o'tamiz. Demak, men bu yerda main js fayliga o'tamanda. Misol uchun, hozir biz sizlar bilan o'zgaruvchilar nima ekanligi haqida o'tganimiz yo'q. Shunchaki qisqacha misol bilan tushuntirib o'tib ketaman bu yerda yuz tirik nimaligini. Xo'p, aytaylik, bizlarda qanaqadir a o'zgaruvchisi berilgan va buni qiymati qandaydir, misol uchun songa teng. Biz bunu konsolda çıxarıb qoradigan bo'lsak, misol uchun bizlar da konsol haqida keyingi darsda batafsil gaplashib o'tamiz. Ya'ni bu natijani ko'rishimiz uchun asosan biz konsoldan foydalanamiz. Xo'p, brauzerga o'tiradigan bo'lsak, ko'rib turibsiz, natijamiz sizlarda 4 chiqadi. Lekin biz hozir bu yerda qisqa qilib tushuntiradigan bo'lsam, bu yerda biz o'zgaruvchi yaratdik va o'sha yaratgan o'zgaruvchimizni konsolda chaqirib ko'rdik. Lekin biz bu yerda o'zgaruvchini yaratishda maxsus biror bir kalit so'zdan foydalanmadik, ya'ni JavaScriptni o'zini maxsus kalit so'zlardan foydalanmadik. Demak, JavaScript o'zgaruvchilarni nomlashda kalit so'zlar 3ta bor. Let, constant va maxsus kalit so'zlar orqali o'zgaruvchilarni hosil qilishimiz mumkin. Lekin biz ushbu kalit so'zlardan foydalanmasdan turib ham bu yerda natijamizni ko'rishimiz mumkin. Afzalda useString nima qilib beradi? UseString har doim kodimizda birinchi qatorda keladi. UseString kodimizda har doim birinchi qatorda keladi. Bu nima qiladi? Bizda misol uchun agar bizlarda useString bo'lmasa, ya'ni JavaScript yillar davomida turli xil ko'rinishda o'zining versiyalarini chiqarib borgan, har bir chiqargan versiyalarda kamchiliklar va xatolarni batafsil to'g'irlab borgan. Lekin ba'zi bir shunday xatoliklar borki, ushbu xatoliklar to'liqligicha qolib ketgan. O'shanday xatoliklarni oldini olish maqsadida biz useStringdan foydalanishimiz kerak bo'ladi. Hozir agar useString ishlamagan holatda bu yerda natijani ko'rayotgan bo'lsak, 4 chiqib turibdi. Agar biz useStringni bu yerdan, ya'ni har doim birinchi qatorda keladi, ishlatadigan bo'lsak, bizlarda bu yerda xatolik beradi. Ya'ni reference error, a is not defined, ya'ni a ni o'zgaruvchisini topa olmadi ko'rinishidagi ma'lumotlarni beradi bu yerda. Xo'p, biz bundan, ya'ni zamonaviy kod yozishimizda foydalanishimiz mumkin. Misol uchun qanaqadir loyihalarda bundan ham foydalanishadi. Misol uchun biz yana turli xil ko'rinishdagi qandaydir hali sizlar bilan darslar vaqtida qanaqadirmas funksiyalar mavzusini o'tganimizda bu useString funksiyalarda ham bemalol ishlatiladi. Ya'ni funksiyani asosan shu boshlang'ich holatida bu yerda yoziladi va bu yerda biz asosiy kodlarimizni yozishimiz kerak bo'ladi. Mana bu yerda funksiyaning tana qismidagi kodlar yoziladi. Xo'p, misol uchun useString har doim birinchi qatorda keladi. Agar siz uni hozir mana bu yerda buni kommentariyaga, ya'ni izoh ko'rinishida qo'yadigan bo'lsam, bu yerda hozir sizlarda natija chiqarib bermayapti. Ya'ni biz bu yerga aniq qiymatini 4 ga tenglashtirib qo'yganmiz, lekin natijani ko'rsatib bermadi. Ya'ni biz hozir JavaScriptda zamonaviy ko'rinishdagi usuldan foydalandik. Agar biz shunchaki useStringni a dan shunchaki bitta qator pastga tushirib qo'yadigan bo'lsak, bu bizlarda ishlamaydi. Ya'ni useString aktiv holatda bo'lmaydi, noaktiv holatda bo'ladi. Demak, bizlarda useString ishlashi uchun har doim birinchi qatorda yozilishi shart. Misol uchun mana bu o'zgaruvchidan keyin keladigan bo'lsa, bu aktiv holatda bo'lmaydi. Mana misol uchun yana misol qilib olishimiz mumkin. Misol uchun bu yerda useString, xo'p, useString deb yozamiz. Va bu yerda alert deymiz, misol uchun hello world deb yozsak bo'ladi. Hello world deb yozar ekan bo'lsak, mana natija bu yerda ko'rinadi. Lekin men misol uchun hozir buni alertdan pastga tushirib qo'yadigan bo'lsam, bu ishlaydi, lekin useString aktiv holatda bo'lmaydi. Ya'ni JavaScript zamonaviy kod usulida yoza olmaymiz. Xo'p, darslar davomida istasangiz buni birinchi qatorga yozib qo'yishingiz ham mumkin. Men odatda boshlayotganda, ya'ni yangi o'rganayotganlar uchun buni yozib tushuntirib bermayman. Shunchaki useString nimaligi haqida batafsil sizlarga tushuncha berib o'tib ketdim. Xo'p, buni yozib qo'ysangiz yaxshi, turli xil ko'rinishdagi xatoliklarni oldini olish maqsadida. Xo'p, o'ylaymanki useString sizlarga tushunarli bo'ldi. Keyingi darsda biz sizlar bilan o'zgaruvchilar haqida gaplashib o'tamiz. Keyingi darslarda ko'rishguncha.